O'sha bir лист i 300 ming so'mdan sotiladigan, dasturxoningizni ko'rki bo'lib turadigan, oson usulda tayyorlanadigan pahlavani hozir sizlar bilan tayyorlaymiz. Xo'sh, oltita tuxumni sarig'ini ajratib olamiz. Unimizni yaxshilab elib olib, bir chimdim tuz bilan aralashtirib olamiz. Sariyog' yoki margarin bilan unimizni aralashtirib, urvoq holatiga keltiramiz. Alohida smetanani ustiga soda va uksusni solib, гасить qilib olamiz. Keyin quruq massani ichiga beshta tuxum sarig'i bilan smetanani solib, qo'lga yopishmaydigan yumshoqroq xamir qoramiz. Xamirni to'rtga bo'lib, холодильник da tindiramiz. Bu orada yong'og'imizni blenderda maydalab olib, ustidan shakar va oltita tuxum oqini qo'shib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Холодильник da yarim soat, bir soat tingan xamirimizni olib, har bittasini лист imizga moslab, yuqa qilib yoyib olamiz. Начинка mizni uchga bo'lib olib, xamirlarni ustidan bir tekisda taqsimlab chiqamiz. Videoda ko'rsatilgandek xamir начинка qilib, ketma-ketlikda taxlab chiqamiz. Ustidan nomiga shakllarni chizib olib, o'sha bitta tuxum sarig'ini surib, yong'oqlar bilan bezatamiz va духовка ga yarim soatga yuboramiz. Ustidan quyiladigan sirop uchun shakar bilan suv qaynatib olib, gazni o'chirib, asal bilan aralashtirib olamiz. Paxlava shakllarini chuqurroq kesib, ustidan siropimizni quyib, духовка ga yana 10 minutga yuboramiz. И вуаля!